Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana bugun biz xolimga qarab qo'shig'ini haqiqiy g'oya muallifi bilan birga duet qilmoqchimiz. Mirjalol Ne'matov va kaverchi eng chiroyli kaver qilgan Hilola Samirazan. Mening remix uslubimda. Chidolmadi yana devona bo'ldim oxir mana xolimga qarab. Muzlatib tashlab ketmoqdasan, yuragim parcha etmoqdasan, xolimga qarab. To'kilar xazon kabi orzu, bevafo mana ko'zi oqu, xolimga qarab. Sarsonlar bo'lib kesayapman, taqdirga ko'nib Yaşalmaz mı ama mayli ki, hıyanet değil faali ki.